payg'ambar alayhilotu vassalom aytyaptilarki albatta g'am tashvishlarni ketkazishliging zimmasidagi qarzni ado etib berishliging ochligini ketkazishliging ham allohga eng mahbub bandalardandir mahbub amallardandir amallardandird uni davomida aytyaptilarki أو تطروه عنه جوعا ولا إن أمشي مع أخي في الحاجة أحب إلى الله من أعتكف في هذا المسجد شهرا في المسجد المدينة مسلمان برادرنين حاجة دا يعني مسلمان برادرنين حاجة نتقرب يرشلك يعني حاجة نتقرشلك يولد يرشلك Ha? bir odam sizga bir birodaringiz er bir narsani iltimos qildi mana shu musibat tushdi boshimga yordam ber birga yoki mana shuni yordam qil dedi siz yordam qilishlik uchun o'shani yo'lida yuribsiz o'shani ishi bilan yuribsiz deyapti rasululloh aytyaptilarki orqasidamasjidin nabaviyda bir oy etikof o'tirgandan ko'ra bu amal yaxshiroqdir ollohni huzurida deyapti masjidni nabaviyga borishlik hozir qanchalik borib o'sha yerda bir oy e'tikof o'tirgandan ko'ra bir do'stini hojatini chiqarishlik yo'lida yurgani afzaldir bir mo'minni deyaptilar ko'ryapsizmi